Yo'lni ajratib turuvchi bo'lagida turgan piyoda 1963-yilda tug'ilgan Fatima Qosimova avtomobil zarbidan qarama-qarshi tomonda harakatlanib kelayotgan Spark rusumli avtomobilga uchib borib urilgan va voqea joyida vafot etgan. To'satdan sodir bo'lgan to'qnashuvdan o'zini yo'qotib qo'ygan Spark haydovchisi esa shu zahoti avtomobilni o'ng tomonga olib to'xtatgan. Kelayotganimda svetofor kelayotgan paytda qizil o'chdi-da, o'sha miga tiqilib yashilga yondi. Sarv miga tiqilib yotgandan keyin o'sha men to'xtamayman, yurishim kerak. Sekin ikkiga urib yurishni boshladim. Shu payt qarama-qarshida gursillagan ovoz eshitilmadi, tushim yo'qoldim undan. Oldi bakovoyimga urildi qarsillab narsa. O'ngga burdim sirasi. Shu bilan tushsam o'sha ayol kishi yotibdi-da. Ammo shu kuni Fatimani urib yuborgan mashina haydovchisini topib bo'lmadi. Jabrlanuvchining yer bag'irlab yotgani ko'z oldidan ketmayotgan Go'zalxon o'sha kuni voqea joyida yarim tungacha aybdorni kutganini, insof berib qaytib kelar deb umid qilganini aytadi. Ancha turib biz soat 3:00da ketdik. 4:00gacha ketdik. Militsiya kelishib kutdi, chaqirdilar xo'jayinimni. Insof bor odam bo'lsa kelarmikan shuni? Men hozir bitta odamni jonini olib qo'ydim. Men sabab chuvul birovni olasi boshqa o'ldi, keyin men bittasi ayol aybdor bo'lasi bilan turibdi deb kutib qolarmikin deb kutdim, ne desa shunda qimir etmay turdi. Lekin hech kim unaqa qilib surishtirganda bloq kelgani yo'q. Davlat raqami 01P106SA bo'lgan vazi 2106 haydovchisi Zoirjon Kulahmedov esa shahar bo'ylab qizil rangli Jiguli haydovchilarini tekshirish boshlanganini bilgandan keyingina ertasiga ichki ishlarga murojaat qilib keldi. Biroq uning ko'rsatmalari kishini taajjubga soladi. Yo'ldan ko'zimga dalli tushganiga o'ngga qochganimda men mashinaga tegdim. Sal pastroqqa tushib, sal davol o'zimga qaytib keldim. Aynan razi o'tib kelsam hech kim yo'q edi. Mashinadan tushdimda qaradim. Spichka oq qaradim. Sochi yerda qon-pon ishlamay yo'q. Men ko'rmadim. Jiguli haydovchisining mashina boshqarish huquqiga ega bo'lmagani, ko'zining yaxshi ko'rmasligi va voqea joydan ketib qolgani uning zarariga ishlashi aniq. Ammo hozircha guvohlar va gumondorning ko'rsatmalari bir-biriga zid. Chigalni esa ushbu ishni olib borayotgan Olmazor tumani tergovchisi Zoir Sanarov yechish ko'rinmoqda. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirgi vaqtda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.